alaykum azizlar. Bugungi videomizda bir ulug' shoir, mutafakkir, yozuvchining ruh poklariga bag'ishladik. Va ularga duolarimizni, o'zimizning ichimizdagi bo'lgan tilaklarimizni ham bag'ishida qilib qolamiz. Mana bir nima desak bo'ladi. Internetda tarqalgan xabarlarga ko'ra, yaqin kunlarda ichida masalan 14-mayda mana uncha ko'p bo'lmadi bu inson vafot etgan yoki hayotdan ko'z yumgan. Temur Malik ulug' shoir, ulug' mutafakkir yozuvchi, hammamizga tanish bo'lgan shaytanat filmining asoschisi, quruvchisi, bunyodkori va elimizning, xalqimizning ardog'ida bo'lgan ulug' shoir vafot etdi. Ilohim ularning joylari jannatda bo'lsin, qabrlari nurga to'lsin. Qiyomatda Xudoning, Alloh taolaning suygan bandalaridan bo'lsin. Va bu videomizni ham albatta u insonga nisbatan o'z haqqi hurmatimizni saqlagan holda bir bo'pilar bilan kiyib, bir musulmonchilikka xos holda video ishlashga harakat qildik azizlar. O'sha ulug' insonni uyida bo'lgan mana sizlarga qo'yib bermoqchi bo'lgan audio tarzidagi eshitirishimiz, maraka eshitirishimizni sizlarga ulashmoqchimiz va ularni eshiting. Agarda vaqtingiz bo'lsa, arzimagan 30 soniya vaqtingiz bo'lsa, agar bu insonni haqqi hurmatiga bir dona salovat o'qib qo'ying. Sizlardan iltimosimiz shu. Mana marhamat, uyda bo'lgan o'sha baraka marosimidagi video eshitirishni ko'ring, o'zingizga yetarli xulosalarni oling va bu insonni haqqi hurmatiga, ulug' Ramazon oyida o'tgan insonning haqqi hurmatiga ozgina bo'lsa ham duo qilib qo'ying azizlar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر حرمتلي مخلصلر تاخر داملامزنا أستاذنا مخلصلر قدميلرگه حسنات Alloh taolo ulug' kunlarda qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan ro'zalarimiz, tinglayotgan xatmi Qur'onlarimizni qabul aylasin. Azizlar, hammamiz uchun hurmatli bo'lgan muhtaram ustoz Tohir Malik domlamiz Allohning bergan umri, rizqi, nasibasi poyoniga yetib, milodiy 73 yosh hijriyda 75 yoshda dunyodan o'tdilar. Alloh taolo domlamizni rahmat aylasin. Ulug' manzilda, ulug' joyda ro'zamiz bilan mana shuncha jamoa yig'ilib, ustozni oxiratga kuzatish tadbirida ishtirok etib turibmiz. Hammamiz ham domlamizni haqlarida istig'fordamiz. Azizlar, hayotda yashashimizdan mazmun mohiyat ham iymon amriga muvofiq hayot, qo'limizdan kelgan yaxshilikka rag'bat, jannatga bo'lgan umidvorlik, do'zaxdan saqlanish, halolga intilish, haromdan hazar qilish hayotimizning mazmun mohiyati. Domlamiz o'zlarini qalamlari bilan, ijodlari bilan adabiyot maydonida katta xizmat qildilar. Ayniqsa oxirgi ishlari pur ma'noda Islom bilan, Qur'on bilan, hadis bilan chambarchas bog'liq bir ruhiyatda ijod qildilar. Alloh taolo domlamizni xalqimiz uchun qilgan bu ilmiy, adabiy ishlarini sadaqai joriya sifatida Alloh taolo o'z haqlariga qoldirganliklarini Alloh taolo shu sadaqa sifatida qabul aylasin. Domlamizni xonadonlariga, farzandlariga, yaqinlariga, shogirdlariga, muxlislariga Robbimiz sabr-i salvon bersin. Azizlar, inson kim bo'lsin, qanday darajada bo'lsin, inson insonligi uchun hurmatga loyiq. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Wa laqad karramna bani Adam. Va dar haqiqat biz bani Odamni mukarram qildik. Bani Odam kim? Jumla insoniyat. Dinidan qat'iy nazar, millatidan, rangidan, irqidan qat'iy nazar, jumla insoniyat bani odam bo'lgach, Alloh taolo insoniyat uchun bu mukarramlikni o'zi e'lon qilyapti. Lekin bu insonlar ichra agar mu'min bo'lsa, agar jannatga umidvor bo'lsa, agar peshonasida sajdasi bo'lsa,
agar qalbida yaxshilik uchun dardi bo'lsa, u odamning maqomi martabasi yuksak. Inson mukarram zot. Insonlar ichra alhamdulillah mu'minning darajasi yuksak. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu Ka'batullohning soyasida yotib, Ka'batullohning devorlariga qaradilar va aytdilarki, "Ey Ka'ba, seni 10 marta buzib vayron qilishim bir insonni dilini vayron qilishimdan ko'ra yengilroq" dedilar. Azizlar, bizning eng muhim ishimiz bir-birimizni qadrlashimiz, bir-birimizga ehtirom ko'rsata olishimiz, bir-birimizni hurmatimizni saqlay bila olsak, bu dinimizning eng go'zal amrini bajargan bo'lamiz. Zero biz shuning uchun yashayapmiz. Yaxshilik uchun yashayapmiz. Iymon amrini tarannum etish uchun yashayapmiz. Alloh taolodan so'raymiz, ustozni Alloh rahmat aylasin. Keyingi yillarda, oxirgi yillarda ulug' ustozlarimiz bilan ham fikr bo'lib, ham maslak bo'lib ish tutdilar. Mana shu ishlari samarali o'laroq oxirgi asarlari xalqimizning qalbiga indi, xalqimizning yurak-yuragiga kirib bordi. Hamma muxlis insonlarning qo'lida ustozning kitoblari bo'ldi. Alloh taolodan so'raymiz, Parvardigor oxiratlarini obod aylasin. Mana bu yerda bir qancha ustozlar, ulamolar, imom xatiblar, domlamizni shogirdlari, muxlislar hammalari bu yerda jam bo'lishdi. Azizlar, mu'min innal mu'min fil janna. Mu'minning joyi jannat. Alhamdulillah. Bizni mana shu iymonimiz hujjat. Iymonimiz agar shu iymonga muvofiq rioya bo'lsa bas. Alloh taolo o'zining fazli va marhamati ila mu'min uchun hozirlangan jannatni inshaalloh nasib etgay. Qadamilarga hasanot, ustozga katta hurmat ko'rsatib, janozalarga qatnashish, oxirat safariga kuzatish, dafn marosimida ishtirok etish uchun keldinglar. Alloh taolo sizlarga ziyoda umr bersin. Xonadoningizlarga fayz bersin. Duo qilaylik. Parvardigor, ibodatlarimiz, duolarimizni qabul etgin. Dunyodan o'tgan xalqimizning suyukli adibi bo'lmuş muhtaram ustoz Tohir Malik domlamizni rahmat aylagin. Oxiratlarni obod aylagin. Boror manzillarni ulug' joylardan, jannatingni to'ridan o'zing joy bergin. Farzandlariga, xonadon ahllariga, qavmi qarindosh muxlislar, shogirdlar barchalariga sabr, sabrlariga ajr bergin. Parvardigor yurtimizga tinchlik, mehnatkash xalqimizga farovonlikni bergin. Bugun bu janozada qatnashayotgan barcha jamoatimizning qadamlariga ajr sog'. O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malik vafot etdi. O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malik vafot etdi. Manba xabarga ko'ra, Tohir Malik shifoxonada bo'lgan, oshqozon kasalligi bilan bog'liq og'ir jarrohlik amaliyotdan so'ng o'ziga kelmagan. Tohir Malik 1946-yil 27-dekabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zbek fantastikasining asoschilaridan biri. Toshkent oliygohining jurnalistika fakultetini tamomlagan. Birinchi yirik asari Hikmat afandining o'limi, Zaharli g'ubor, Falak, Somon yo'li elchilari, Chorahada qolgan odamlar, Bir ko'cha bir kecha, Alvido bolalik, So'nggi o'q, Ov kabi ilmiy fantastik sarguzasht qissalari mashhur. Shaytanat romani yozuvchining yirik asarlaridandir. Asar asosida ko'p seriyali telefilm yaratilgan. Jinoyatning uzun yo'li ilmiy tahliliy risolasi, Mehmon tuyg'ular nomli xotira, yodnoma, adabiy maqolalar to'plami ham bor. Uning Amur Temur davri adabiyoti, Varaxsha, Unvon inson, Sohilsiz dengiz, Zulmat saltanati ssenariylari asosida hujjatli filmlar ishlangan. Uyda bo'lgan o'sha maraka marosimidagi video eshittirishni ko'ring, o'zingizga yetarli xulosalarni oling va bu insonning haqqi hurmatiga, ulug' Ramazon oyida o'tgan insonning haqqi hurmatiga ozgina bo'lsa ham duo qilib qo'ying azizlar.